Nega videolarda layklar yo'q? Komment yozmasangiz ham obuna bo'lib layk bosinglar. Iltimos. Artifacts. Agar layk bossanglar, Articraft serverini yangilanishini, do'stlar, sizlarga nima? Hop, sizlarga men nikim bilan anaqasini aytaman, do'stlar. Olmos kiyimdaman. Olmos kiyimda bo'laman. Kiringlar Articraft serveriga, iltimos. Articraftga kiringlar. Grox MC degan nik bilan kirgan bo'laman men. Chatda men Grox MC klan L deganda men bo'laman. Boshqasi hech kim. Do'stlar, men ko'proq mayenda PvPda bo'laman. Do'stlar, PvPda bo'laman men ko'proq. Obuna bo'lib like bosib qo'yinglar. Xayr.